Navbatdagi savol. Bundan 20 yil ilgari xotinimni bir insondan rashk qilib, guvohlarsiz 3 taloq, 100 taloq, 300 taloqsan deb yuborganman. Bunday qilganimning sababi xotinim o'sha erkak bilan menga xiyonat qildi deb o'ylaganman. Shundan so'ng xotinim u erkak bilan menga xiyonat qilmaganiga farzandlarimizni o'rtaga qo'yib qasam ichdi. Shundan keyin xotinim bilan yarashib, hozirgacha birga yashab kelmoqdamiz. Qalbimda ayolimga nisbatan shubha va gumonlar yo'q, lekin vijdon azobidamiz. Bizga taloq tushganmi yoki yo'qmi, shuni bila olmayapmiz. Shu haqda bir maslahat bering, iltimos. Bismillah, alhamdulillah, vahda, salatu vassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Kishi ayoliga ma'lum bir sababga binoan taloq bergan bo'lsa-yu, shu sabab topildi degan gumonda taloq bergan bo'lsa, keyin voqelikda bu sabab yo'q bo'lib chiqsa, ya'ni bu gumoni xato bo'lib chiqsa, aslida bo'lmagan gap bo'lib chiqsa va hokazo, ixtilof bor bu masalada. Ko'pchilik ulamolar taloq tushadi desa, ba'zi ulamolar bunaqa holatda taloq tushmaydi degan. Inshaalloh mana shu ikkinchi so'z kuchliroq bu masalada. Shayx al-Islom rahimahulloh shogirdlari Ibn al-Qayyim rahimahulloh shu so'zni ixtiyor qilishgan. Ya'ni bir kishi ayoliga ma'lum bir sabab topildi deb degan gumonda taloq beryapti. Lekin narsa bo'lmagan. Hozir savolda kelgandek, shu zino qilgan bo'lsa kerak yoki biron bir harom aloqada bo'lgan bo'lsa kerak degan gumonda taloq beryapti. Xayolida o'sha narsa. Keyinchalik aniq bo'lyapti, bu gumon xato bo'lib chiqyapti. Shayx al-Islom rahimahulloh bu holatda taloq tushmaydi deydi. Yoki masalan ba'zi ulamolar misol keltirishgan, uyga kirib qolsa-yu ayoli onasini ustiga chiqib olib bir urayotgandek holatni ko'rib, onamni shu darajada xorlayaptimi deb turib, masalan ayolga taloqsan desa birdaniga, keyin qarasa o'zi onasi hushidan ketib qolgan bo'lib, aslida unga yordam berayotgan bo'lib chiqsa ayol, urayotgan emas, aslo gumonni aksi bo'lib chiqib, ona o'zi hushidan ketib qolgan, shuni bir yordam beray deb chekkasiga urib boshqa qilib turgan bir holat bo'lsa, uni aslida kirib kelgan er onamni xorlayapti, uryapti degan ma'noda keyin shu gumon bilan taloqni bersa, gumoni keyin qarasa noto'g'ri bo'lib chiqsa, taloq so'zini ishlatib qo'ygan, mana shu holatda tushmaydi deydi. Shayx al-Islom rahimahulloh tushmaydi deganlar. Ibn al-Qayyim rahimahulloh aytadilarki, masalan kishi bir ayoliga sen uch taloqsan deb turib, shu falonchi bilan gaplashganing uchun uch taloqsan yoki uydan chiqqaning uchun uch taloqsan desa, keyin qarasa gaplashgan emas, u bilan gaplashgan emas yoki uydan chiqqan emas bo'lib chiqsa, taloq tushmaydi. Chunki bu taloq bergan paytda bir sababga bog'lab aytdi. Palonchi bilan gaplashganing uchun yoki gaplashgan bo'lsang taloqsan deyapti, uydan chiqqan bo'lsang taloqsan deyapti, aslida chiqmagan bo'lib chiqdi, gaplashmagan bo'lib chiqdi. Xo'p, Imom Ahmadda bu taloq tushmaydi deb turib, hatto Shayx al-Islom rahimahulloh nazdida, ya'ni Shayx al-Islom nazarda tutganlar, shayximiz nazdida o'sha sababni aytmasa ham deydi, xayolda bo'lgan bo'lsa bo'ldi. Ya'ni taloqsan degan paytda xayolida shu bilan gaplashganing uchun taloqsan, uydan chiqqaning uchun taloqsan deb ayni shu sababga bog'lab taloq bergan bo'lsa, u sabab topilmagan ekanligi, aslida bo'lmagan ekanligi aniq bo'lsa, taloq tushmaydi degan. Demak, bu masalada hozir qancha taloq berganligi, 100 taloq yoki 1000 taloq deb, qum taloq deb aytgan gaplari hammasi e'tiborga olinmaydi, modomiki shu sababga binoan bergan bo'lib, u sabab yo'q bo'lib chiqsa taloq tushgan bo'lmaydi. Shuning uchun bitta ham taloq tushgan bo'lmaydi o'zi aslo. Bironta taloq tushgan bo'lmaydi, Alloh xolam.